Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan ko'pchilik abituriyentlar uchun muammoli bo'lgan air sistemasi, ya'ni buyraklar haqida va ularning tuzilishi haqida gaplashib o'tamiz. Bilamizki, ayirish organlariga o'pka gazlarni tashqi muhitga chiqaradi, ter bezlari orqali ter suyuqligi ajratadi. Bilamiz, suyuq moddalarni esa buyraklarimiz tashqi muhitga chiqaradi. Air sistemasining asosiy organi bu buyrak. Buyraklarimiz embrionning mezoderma hosilasi hisoblanadi. Quyidagi chizmada ko'rib turganlaringiz buyraklarning joylashuvi, ya'ni umurtqa pog'onasining yon tomonida joylashadi. Bel umurtqalarining yon tomonida qizil rangda tasvirlashga harakat qildim. Nomlarini yozib o'tamiz. Arteriya qon tomiri. Xo'p. Ko'k rangda tasvirlangan. Vena qon tomirlari. Yurakdan chiqib arteriya qon tomirlari buyraklarga o'zining oziq moddasini olib boradi. Ya'ni buyraklarga arteriya qon tomirlarimiz kiradi. Buyraklarda moddalar almashinuv mahsulotlari esa vena qon tomirlariga aylanib undan chiqadi. Demak, arteriyalar unga kiradi, vena qon tomirlarimiz esa tashqi moddaga chiqadi. Buyraklarni tashqi tomondan qoplab turuvchi biriktiruvchi to'qima kapsulasi bo'ladi. Demak, buyraklar biriktiruvchi to'qimadan iborat kapsula bilan o'ralgan ekan. O'zi ko'plab organlarimiz tashqi tomondan biriktiruvchi to'qima bilan o'ralgan bo'ladi. Deylik, muskul to'qimasi biriktiruvchi to'qimaga emas. Fasiya, suyaklarimiz biriktiruvchi to'qimaga emas. Periost, o'pkalarimiz biriktiruvchi to'qimaga emas. Pleura perda va hokazo va hokazo. Ko'pchiligi biriktiruvchi to'qima bo'ldi. Xo'p, buyraklarni kesmasi ushbu ko'rinishda tasvirlangan. Buyraklarning ustki tomonida nomini yozib o'tirmayman. Sizlarga tanish bo'lgan yassilangan piramidalar shaklida buyrak usti bezi. Xo'p. Demak, buyraklarimizga kirdi arteriya qon tomirlari, buyraklarimizdan chiqdi vena qon tomirlari. Buyraklarga yana nimalar kirishi mumkin? Buyraklarga nerv tolalari kiradi. Bilamizki, limfa sistemasida o'tganmiz. Limfa tugunlaridan limfa sistemasi demak buyrakdan chiqadi. Buyrakdan chiqadiganlarga shunda vena hamda limfa sistemasini misol qildik. Buyrakka kiradi nerv tolalari hamda arteriya qon tomir. Xo'p. Buyrakdan undan tashqari chiqadigan strukturalarimizga shu joyda yozib o'taman. Sidik yo'l. Sidik yo'lning uzunligi 25-30 cm tashkil qiladi. Bu odam yoshiga bog'liq holda amalga oshadi. Sidik yo'li buyrakdan chiqib turib, sidik pufagi, ba'zi davlatlarda sidik qopiga ochiladi. Sidik qopini 3 qismi farqlanadi. 3 qismi. Qaysi qismlar? Tepa, cho'qqi, tana hamda tub qismi. Ushbu aylana ko'rinishida tasvirlanganimiz sidik yo'lining tub qismiga kelib turib ochilgan naychaning uchki qismi hisoblanadi. Demak, buyrakdan boshlangan sidik yo'li sidik pufagining cho'qqisiga kelib emas. Tubiga kelib emas, tana qismiga kelib emas, uzr, tub qismida ochiladi ekan. Tub qismiga kelib turib, naychaning uchi ochiladi. Xo'p. Sidik pufagining dan tashqi muhitga ochiladi. Sidik chiqarish yo'li. Ba'zi adabiyotlarda sidik chiqarish nayl deb keladi. Uni farqi yo'q. Demak, e'tibor qilishlaringizni so'rayman. Sidik yo'li 2ta, sidik chiqarish nayi 1ta hisoblanadi. Xo'p, sidik pufagini hajmiga keladigan bo'lsak, 500-700 ml hajmni yoki santimetr kub hajmni tasvirlaymiz. Xo'p, quyidagi ko'rib turganlaringiz buyrakni katta masshtabda ko'rinishi hisoblanadi. Buyraklarimiz tashqi tomondan kapsula bilan qoplandi dedik. Kapsulani tashqi tomondan ichkisinda kapsulani ostida, ya'ni posloq, qoramtir posloq, qora rangda tasvirlashga harakat qildim va posloqning ostida esa oqimtir mag'iz qismi bo'ladi. Xo'p, mag'izni quyidagi joyga tasvirlayman. Mag'iz. Demak, tushunarli bo'ldi. Posloq qismi ustunchalardan, mag'iz qismi piramidalardan iborat. Ya'ni piramidalarning shakliga o'xshab ketadi.
quyidagi chizma, demak, bu qism mag'iz qismiga hisoblanib, piramidalarning shakliga o'xshab ketdi. Mana piramidalarimiz. Demak, bu tushunarli bo'lgan bo'lsa, diqqatlaringizni buyraklarning asosiy tuzilish birligi, ya'ni nefronning tuzilishiga qaratsam. Neyron, nefron degan terminlarni bizlar juda ham ko'p eshitib qolamiz. Neyron bu nerv sistemasining tuzilish birligi, nefron esa ayrı sistemasi, ya'ni buyrakning tuzilish birligi hisoblanadi. Nefronlarimiz quyidagi tuzilishda bo'ladi. E'tiborlaringizni buyrakning postloq va mag'iz qismlaridagi joylashuviga qaratsam, o'rtadan chizilgan chizma, chizig'imiz postloq va mag'iz qismiga ajratib turibdi. Xo'p, nefron buyrakning tuzilish va funksional birligi bo'ldi. Nefronlarimiz nimalardan iborat? İki qavat Shumulyanskiy Bowman kapsula. Ya'ni ushbu chizma buyrakning ushbu qismidan qirqib olinib katta masshtabda ko'rilyapti. Demak, postloq qismida joylashdi iki qavat Shumulyanskiy Bowman kapsulasi ba'zi adabiyotlarda nefron kapsula deb keladi. Shumulyanskiy Bowman kapsulasining ichki qismiga kiradi, Afferent arteriola. Demak, Shumulyanskiy Bowman kapsulasining ichki qismiga kiruvchi afferent arteriola, undan chiquvchi esa efferent arteriola. Arteriola demek çıkıcı arteriola hisoblanadi. Xo'p, bu yerda chigal hosil bo'ldi. Bu chigalning nomi esa Malpighi sharafiga Malpighi chigali deb nomlanadi. Shumulyanskiy Bowman kapsulasining ichida arteriolalardan, ya'ni kapillar qon tomirlaridan chigal hosil qilib, bu chigalning nomi Malpighi sharafiga Malpighi chigali deb nomlanadi. Ushbu kapsulada buyrakda filtratsiya jarayoni amalga oshadi. Demak, buyrakning, ya'ni nefronning kapsula qismida Shumulyanskiy Bowman kapsulasining ichki qismidan filtratsiya jarayoni amalga oshadi. Undan chiqadi postloq qavat haqida gaplashyapmiz, e'tibor qilamiz. Nimani? Birlamchi ilon izi nechalarni? Ba'zi adabiyotlarda birlamchi ilon izi burmalar, ba'zi adabiyotlarda birlamchi ilon izi kalavasimon kanalchalar deb kelgan nomi ham bor. Nomlari juda ham ko'p. Bundan tashqari proksimal yig'uvchi necha deb kelgan nomi ham bor. Demak, birlamchi ilon izi necha? Kalavasi birlamchi kalavasimon kanalcha, birlamchi ilon izi burma, proksimal yig'uvchi necha? 4 ta nomini sanab o'tdim. Xo'p, bu chigal mag'iz qismiga o'tadi davom. Mag'iz qismiga o'tib genli halqasi ba'zi adabiyotlarda genli qovuzlog'ini hosil qiladi. Ya'ni halqa ko'rinishida bo'lganligi uchun bu buralab yotgan nechalarimiz mag'iz qismiga o'tib to'g'rilanib genli halqasini hosil qildi. Agar genli halqasini evolyutsion jihatdan kelib chiqishini aytib o'tadigan bo'lsam, perm davriga borib reptiliyalarda, ya'ni ilk bor sudralib yuruvchilarda paydo bo'lgan hisoblanadi. Demak, genli halqasi qaytadan postloq qismiga o'tib, yana chigalni hosil qiladi. Bu chigalimiz ikkilamchi ilon izi necha yoki bo'lmasam ikkilamchi kalavasimon necha, ikkilamchi kalavasimon kanalcha deb kelgan nomlari ham bor. Ba'zi adabiyotlarda distal yig'uvchi necha. Bu qismimiz esa proksimal yig'uvchi necha. Bu qism distal yig'uvchi necha. Distal yig'uvchi necha, ya'ni ikkilamchi ilon izi burmalarimizda yoki ikkilamchi kalavasimon kanalchalarimizda ichki qismidan bu yerda hosil bo'lgan moddalarimiz yana qaysi qismiga? Mag'iz qismiga o'tib turib, e'tibor qilamiz. Yana piramida. O'sha piramidani men shu joydan olib bu joyga tasvirlandim. Piramidalarga ochiladi. Piramidalarning tubida kichik kosa bo'ladi. Kichik kosa. Kichik kosalarimiz o'z navbatida tubida so'rg'ich bo'ladi.
sorgıçlarımız o yerden kelip durgan suyuklukni sorup alış funksiyasını bajarır. Bu kısım ise sorgıç neyçe? Sorgıç neyçe? Demek ki sorgıç neyçenin uçu sorgıçlarına açılıp bunu sorup aladı ve küçük kaseden taşkı muhtge. Taşkı muhtge yani bu kısımga açıladı. Yani bu kısım küçük kase, bu kısım küçük kase, bu kısım küçük kase, bu kısım küçük kase. Yani piramidaların esas kısmı. Bu açıladı büyürek camiga. Camdan keyin ise darvaza. Darvazadan ise öz nöbetinde sizler bilen ötken sidik yolu. Yani sidik yolu taşkı muhtge açıladı. Sidik yolu ondan keyin sidik küfeyi, ondan keyin ise taşkı muhtge çıkıp gider. Hop. Büyüreklerinin tüzülüş ve fonksiyonel birliği nefron ekenliğini bildik. Büyüreklerde iki kıl cereyan barışını bilip aldık. Filtrasiya, keyin reabsorpsiya. Filtrasiya cereyanı Shumlyanskiy Bowman kapsulasının içi de joylaşken maddeyi çigellerde emelge aşışını bildik. Reabsorpsiya cereyanı ne mi? Ve o hayırda emelge aşışı. Reabsorpsiya cereyanı bu kayta soruluş. Re kayta, sorpsiya bu soruluş. Suyuklukning qayta sorilishi hisoblanadi. Qaysi moddalar qayta sorilishini bundan keyingi darslarimizda aytib, yozib, tushuntirib o'taman. Xo'p, reabsorpsiya jarayoni birlamchi ilon zinaychalarda va ikkilamchi ilon zinaychalarda yoki bo'lmasa birlamchi kalavasimon kanalchalarda, ikkilamchi kalavasimon kanalchalarda amalga oshadi. Xo'p, reabsorpsiya jarayoni bu qism bilan bu qismda, filtratsiya jarayoni bu qismda amalga oshdi. Asosiy testda tushadigan mag'z testni mag'zi ham shu jarayondan tuziladi. Demak, posloq qavatida joylashdi Shumlyanskiy Bowman kapsula, birlamchi ilonzi necha, ikkilamchi ilonzi necha, Malpighi chigali, afferent arteriola, efferent arteriola va hokazo, va hokazo. Mag'z qismidan joylashgan bizga kerak bo'ladigan. Men mag'z qismidan nimalarni tasvirlayman? Genli halqasi, piramida, piramidaning uchki qismi, kichik kosa, sorg'ich va sorg'ichlarga ochilgan sorg'ich nechalar joylashdi. Mag'iz qismida va posloq qismida joylashgan strukturalar sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi biz filtratsiya va birlamchi ilon zinaycha va ikkilamchi ilon zinaychalaridagi reabsorpsiya jarayoniga qaysi moddalar ta'sir qilishini hozir aytib o'tsam. Oshirishi yoki tushirish haqida bundan keyingi videolarimizda aytamiz. Demak, Shumlyanskiy Bowman kapsulasida bo'ladigan filtratsiya jarayoniga nerv simpatik nerv bilan parasimpatik nerv ta'sir ko'rsatadi. Reabsorpsiya jarayoniga esa gipofizning orqa bo'lagidan ajrab chiqadigan siz biladigan ADG ya'ni antidiuretik gormon hamda qalqon somon bezidan ajrab chiqadigan tiroksin gormoni ta'sir ko'rsatadi. Demak, gormonlar reabsorpsiya jarayoni nishoni. Filtratsiya jarayoni esa simpatik va parasimpatik nerv tolalari boshqarar ekan. Bularning nomini imkon qadar sig'dirib shu joyga nomlashga harakat qilaman. Xo'p. Birlamchi ilon izi necha? Shunda bu ikkilamchi ilon izi necha bo'ldi? Sidik pufagini hajmi 500-700 santimetr kub. Sidik 250-300 mililitr yetgan paytında bu yerdagi reseptorlarımız, yani sidik pufagini ichki qismida joylashgan reseptorlarımız qo'zg'alish hisobiga bosh miyaga signal borib, sidik ayirish uchun inson sharoit qidira boshlaydi. Buyraklarning aniqrog'i buyrakning tashqi posloq va ichki mag'iz qismida joylashgan strukturalarni tushuntira oldim degan umiddaman. Buyraklarni tuzilish va funksional birligi nefron, nefronlarimiz esa quyidagi chizmada tasvirlandi. Sizlarga bugun ushbu buyrakning sxemasini umuman olganda nefronlarni qisqacha aniq lo'nda tushuntira oldim degan umiddaman. Va har doimgidek sog' bo'ling. Omon bo'ling. Nasib qilsa, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.